Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli Moviy mebel kuzatuvchilari. Xudo xolasa, sizlarga kapalak modelimizni tanishtirib o'tamiz. Xo'p, 2.30 ga 4.30 bo'ladi. Materiallari mo'sh, o'tiradigan joylari pampers prujina bo'ladi. Pufiklar 3 tadan bo'ladi. Bu komplektida stoli ham bo'ladi. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bepul, narxi 6 million 550 mingga. Наличиеda tayyori bor. Bitta chiroyli qilib yetkazib beramiz. Xo'p, endi bu yoqda mana seri rangini xuddi shu kapalak modelimizda 2.30 ga 4.30 ko'rib turibsizlar, mana chiroyli qilib ishlangan. 3 tadan pufiklari, komplektda 2.70 90 stoli bo'ladi. Bu ham narx komplekt ichida. Orqalari ham o'zini materialda ishlangan, ko'rib turibsizlar. Oyoqlari quyma oyoqda bo'ladi, baquvvat. Xo'p, mana materialni ham ko'rib turibsizlar, chiroyli qilib ishlangan. O'tiradigan joyi pampers prujina. Xo'p, buni ham narxi 6 million 550 ming so'm. Доставка bepul, 100 gacha chiroyli qilib yetkazib beramiz. Xo'p, endi bu yoqda xuddi shu modelimizni oq bejevin oqroq rangidan, bu ham ko'rib turibsizlar, mana chiroyli qilib kombinatsiya qilib ishlangan. Chaklariga e'tibor berasizlar. Chiroyli bo'lib turibdi. 4.30 ga 2.30 10 ton 2 ton ketadi. Xo'p, siz bizni qayerdan kuzatyapsiz? Ularni ham yozib keting. Mana materialini tiniqligiga e'tibor beryapsizlar. Chiroyli qilib ishlangan. 3 tadan pufiklari bu 6 million 550 ming, O'zbekiston bo'ylab доставкаlar kelishilgan holda. Mana bu yoqda Chester modelimiz bo'ladi. Bu ham наличиеda tayyor turibdi. 2.30 ga 4.30 bo'ladi. Stol 2.70 ga 90. Shunaqa stol hammasida bor. 3 tadan pufiklari bilan. Xo'p, 6 million 550 ming so'm, bu ham O'zbekiston bo'ylab доставкаlari kelishilgan holda. Yana bitta tayyoridan mana bu yoqda boshqacha rangidan ko'rib turibsizlar. O'ta go'zal qilib ishlangan bu ham. O'tiradigan joylari, nimalar, hamma narsasi eng yaxshisidan bo'ladi. Bu ham 6 million 550 ming so'm, O'zbekiston bo'ylab доставкаlar kelishilgan holda. Bu yoqda mana high-tech modelimiz stoli bilan birgalikda bu 6 million 200 ming so'mga kelishilgan holda доставкаlar yetkazib beriladi. Mana bu yoqda ko'rib turibsizlar. Bular yuklar chiqib ketish jarayonida. Endi bu yoqda sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Kichkina уголок so'raganlar mijozlarimiz uchun ham mana 2.30 ga 3.30 3 ta pufigi bilan stoli komplektida bo'ladi. Buni narxi 3 million 900 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab доставкаlar kelishilgan holda. Mana high-tech modelimiz bo'ladi bu ham. Xo'p, 2.30 ga 4.30 bo'ladi. Xo'p, 2.70 ga 90 stol, 3 ta pufiklari bilan 6 million 200 ming so'm, O'zbekiston bo'ylab доставкаlari bor. Bu yoqda mana Chester modelimiz. Buni ham tayyorlardan bor. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qanaqa rang va bizni qayerdan kuzatyapsizlar? Shu haqida ham kommentariyga o'z fikringizni yozib qoldirib keting. Bu yoqdagi nimalarni yana bitta boshqa chiroyli qilib video qilamiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun yoqqan bo'lsa like, bo'lmasa dislike deb bosib ketish esingizdan chiqmasin.